qadrli va muhtaram vatandoshlar sizlarni yurtimizdagi barcha mo'min musulmonlarni butun xalqimizni mehr oqibat ezgulik va saxovat ayyomi muborak ramazon hayiti bilan chin qalbimdan samimiy tabriklayman bu qutlug' bayramda hammamiz avvalo shunday fayzli va barokatli kunlarga yetkazgani uchun alloh taologa cheksiz shukronalar aytamiz oila mahalla va jamiyat ahliga mehr va e'tibor ko'rsatish ko'makka muhtoj ehtiyojmand kishilarga beg'araz yordam berish yaxshilik sabr va qanoat kabi ezgu fazilatlarni o'zida mujassam etgan bu bayramning ma'no mazmuni bugungi kunda o'zbekistonda olib borilayotgan siyosatga g'oyat uyg'un va xamohang ekanini o'ylaymanki shu saodatli damlarda har birimiz chuqur his etmoqdamiz ayni vaqtda muqaddas islom dinining ana shunday buyuk insonparvarlik tamoyillarini asrash targ'ib etish hozirgi shiddatli zamonda o'ta dolzarb vazifaga aylanib borayotganini barchamiz yaxshi tushunamiz mamlakatimizda keyingi paytda mehr va e'tibor ko'rsatqilinayotgani sizlarga yaxshi ma'lum albatta jumladan ulug' allomalarimiz imom buxoriy va imom termiziy nomlaridagi naml xalqaro ilmiy markazlar islom sivilizatsiyasi o'zbekiston xalqaro islom akademiyasi tashkil etilgani shu yo'ldagi ulkan qadamlar bo'ldi bugungi kunda butun insoniyat hayotiga tahdid solayotgan xavf xatarlarga qarshi jaholatga qarshi ma'rifat asosida kurashish dinimiz pokligini saqlash bo'yicha mamlakatimiz tomonidan nufuzli xalqaro minbarlardan qator amaliy tashabbuslar ilgari surilmoqda xususan birlashgan millatlar tashkiloti bosh assambleyasi sessiyasida ma'rifat va diniy bag'rikenglik degan nom bilan maxsus rezolyutsiya qabul qilish haqida bildirilgan taklifimiz jahon miqyosida keng qo'llab quvvatlanmoqda shu qul ulug' ayyom kunlarida uzoq va yaqin musulmon mamlakatlari xalqlarini barcha do'stlarimizni samimiy qutlab ularga tinchlik taraqqiyot va farovonlik tilashdan behad mamnunmiz muhtaram yurtdoshlar o'zbekistonimiz yangi taraqqiyot bosqichiga qadam qo'yib barcha sohalarda o'zgarish va yangilanishlar kuchayib borayotgani ramazon hayiti munosabati bilan yurtimizda 3 kunlik dam olish e'lon qilingani bu yilgi bayramga alohida fayz va tarovat bag'ishlamoqda tabarruk ayyom arafasida ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tayotgan bir guruh shaxslarni af etish to'g'risida farmon qabul qilingani ham xalqimizga xos kechirimlilik bag'rikenglik va mehr shafqat fazilatlarining yana bir yaqqol namoyoni bo'ldi hech shubhasiz bu huquqiy hujjat jamiyatimizda inson huquq va manfaatlarini ta'minlash sog'lom ijtimoiy muhitni mustahkamlash bilib bilmay noto'g'ri yo'lga kirgan insonlarni kechirish ularni oilasi bag'riga to'laqonli hayotga qaytarishga qaratilgan keng ko'lamli ishlarimizning uzviy davomidir albatta biz o'z diniy qadriyatlarimizni ulug'lab e'zozlab yashar ekanmiz hozirgi yuksak texnologiyalar aslida mustahkam imon e'tiqod bilan birga zamonaviy ilm fan kasb hunarlar xorijiy tillarni puxta egallash innovatsiyalar sohasidagi yutuqlarni chuqur o'zlashtirish yoshlarimizni milliy va umuminsoniy qadriyatlar ruhida tarbiyalash barqaror taraqqiyotga erishishning eng muhim sharti ekanini yaxshi tushunamiz muborak hadislarda aytilganidek ikki dunyo saodatini o'ylab yashagan inson xalq hech qachon kam bo'lmaydi barchangizni muqaddas ramazon hayiti bilan yana bir bor tabriklayman el yurtimizning shu muborak oyda qilgan ibodatlari ezgu niyatlari ijobat bo'lsin jonajon vatanimiz xonadonlarimizda tinchlik ahillik fayzu baraka bardavon bo'lsin ezgu ishlarimiz intilishlarimizda yaratganning o'zi madadkor bo'lsin shavkat mirziyoyev o'zbekiston respublikasi prezidenti